Olimlar insoniyatni yerdagi magnit bo'ronlardan ogohlantirishmoqda. Sentyabr oyida yerga quyosh chaqnashi oqibatida kuchli magnit bo'roni bo'lishi taxmin qilinmoqda. Astronomlarning tadqiqotlariga ko'ra, sentyabr oyida insoniyat magnit bo'roniga tayyor bo'lishi kerak. Chunki bu oldinlariga nisbatan kuchliroq bo'lishi va ko'pchilik uchun bu sinov bo'lishi mumkinligi ta'kidlanmoqda. Bu haqda Fian xabar berdi. Mutaxassislarning taxmin qilishicha, kuzda geomagnit maydon nisbatan tinch bo'ladi, ammo sentyabr oyining boshida kuchli tebranishlar sodir bo'lishi mumkin. Bu esa ba'zi insonlarning o'zini yomon his qilishiga olib keladi, deyiladi xabarda. Ma'lumotda surunkali xastaligi mavjud shaxslar 3-sentyabrga qadar tayyorgarlik ko'rib olishlari kerakligi keltirilgan. Shu kuni geomagnit maydonining o'zgarishi ta'sirchanligi 4 balga yetadi deb ta'kidlanmoqda. Sog'ligi ob-havoga bog'liq bo'lganlar qattiq bosh og'rig'i, uyquchanlik va asabiylashdan shikoyat qilishlari mumkin. Shuni ta'kidlash kerakki, xavf guruhlariga yurak qon tizimi bilan bog'liq muammosi bo'lganlar ham kiradi. Shu bilan birga quyosh chaqnashiga ta'sirchan bo'lmaganlar ham ehtiyot choralarini ko'rib qo'yishlari kerak. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, joriy yilning oxirigacha yuqori quvvatdan iborat indikator bir nechta magnit bo'ronlari sodir etilishi mumkin. Shu bilan birga eng yuqori balni olgan birinchi quyosh chaqnashidan keyin ularning soni ko'payishi ham mumkin degan taxminlar mavjud. Buning sababi shundaki, quyoshning 25-chi sikli boshlanadi va uning faolligi asta-sekin o'sishni boshlaydi. Magnit bo'ronlari haqida qisqacha tushuncha, inson ob-havoning injiqliklari yoki kutilayotgan magnit bo'ronini tanasining ma'lum a'zolaridagi o'zgarishlar, og'riq yoki sanchiqlar orqali sezadi. Butunlay sog'lom insonlarning organizmi bunday belgilarni his eta olmaydi. Biroq surunkali xastaliklardan aziyat chekuvchi bemorlarda esa yuqoridagi alomatlar bo'y ko'rsatishi mumkin. Bunda asosan yurak-qon tomiri tizimi xastaliklaridan aziyat chekuvchi kishilar magnit bo'ronlari chog'ida ehtiyot bo'lishlari kerak. Inson organizmida Mendeleyev davriy jadvalining ko'pgina elementlari mavjud, jumladan temir moddasi ham. U qizil qon tanachalari tarkibida bo'lib, manfiy zaryadga ega. Fizikadagi bir xil zaryadlangan zarralarning o'zaro itarilish qonuniga ko'ra, tomirda qonning erkin harakati yuzaga keladi. Shu temir moddasiga magnit bo'roni ta'sir qilganida esa zaryadlar o'zgaradi. Bir-birini itarish o'rniga torta boshlagan tanachalar tomirlarda qonning erkin harakatini qiyinlashtiradi. Natijada qon bosimi ortadi. Qon bosimining oshib turishi tomirlar ichki devorini shikastlanishiga olib keladi. Shikastlangan devorchalarda qonning shakllari, elementlari yopishib, tomirlarda tromb hosil qiladi. Surunkali xastaliklarga, ayniqsa yurak-qon tomir tizimi xastaliklarga chalingan bemorlarda infarkt va insult kabi asoratlarning xavfi ortadi. Buning oldini olish uchun esa bemordan shifokor tavsiya qilgan qonni suyultiruvchi va boshqa dori vositalarini o'z vaqtida qabul qilish, faol turmush tarzini kechirish, yuqori kaloriyali taomlarni meva-sabzavotlar bilan almashtirish, shuningdek kun tartibiga rioya etish talab qilinadi. Qon tomirlarida tromblar hosil bo'lishining oldini olish uchun organizmda xolesterin miqdorini kamaytirishga intilish kerak. Demak, qattiq qovurilgan va yog'li taomlarni cheklash, alkogol va tamaki mahsulotlaridan butunlay voz kechish kerak bo'ladi. Qondagi adrenalin miqdorini me'yorga keltirish uchun quvvatni sayr qilishga sarflash tavsiya etiladi. Yoki limonet, marmarak kabi o'simliklardan damlama tayyorlab kun davomida oz-ozdan ichib borish kerak. Shu bilan birga kontrastli dush qabul qilish ham mumkin. Birinchidan suv haroratning keskin o'zgarishi qon tomirlarini kengaytirib, qonning yaxshi aylanishiga xizmat qilsa, ikkinchidan suv mushaklardagi tortishishni kamaytiradi. Shuning uchun profilaktika maqsadida ushbu amaliyotni o'tkazib turish maqsadga muvofiq hisoblanadi.